Assalomu alaykum birodarlar, mana stakanni qo'yapmiz. Duo qilib turinglar inshaalloh. Eson-omon qo'yib olaylik. Og'irligi ham unchalik og'ir emas ekan. 2,5 tonnaga borib bormay ana bular. 2 tonna 200. 2 tonna 200 ekan stakanning o'zi. Ibrohim aka mendan olib toping. Joyiga kelyapti mana, xudo xolasa. Siz o'zingizga moslab olaverasiz, nima qilmaymiz? Kilo 80 bo'lyapti xolos. Hisobni olmasak, o'zi oborib keladi. Hozir kilolar nimaga kelgan? Yarim metr ekan, Tegmaydi, tegmaydi. Bayog'ini ham ko'rib qo'yish kerak devordi. Bor. Kabinada ko'ryapti. Bo'ldi. Yaqinlashib qoldi. Adham usta, Ibrohim usta, Abubakr kranchi, Svarchi ukamiz, kranchilar. Devorga tegmayaptimi? Yo'q, tegmayapti ekan, tegmayapti. Ha. Strela chiqarammi? Bo'ldi, turadi. Sekin strela chiqaradi. Ha. Nima qilib, men aytib turaman. Ko'p mayda qila olmasin, nimadan. Ayna qil. Tushirmaydi, ayna qil. Hop, yana, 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 mayna, mayna, mayna. Mayna, mayna. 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 Ayna strelani oxiriga. Oxiri. Strela chiqaradi. Ha. Mastada. Qara. Nima qo'yapti? Qancha bor? Hozir yarim soat tursin. Ha, chiqaradi, qarang o'ylayman. Bitta strela vira qilib olsin, ketib qoladimi bo'lsa? Qo'lni olamiz aka. Hop, mayna bo'ldi. Strela chiqarchi. Xudo xohlasa chiqqan olsam 15 minutda qo'shayman, telefon qilaman. Parang oldi. Strelani oldi o'zing endi. Erkakka qarab turamiz. Bo'ldi, chiqardim, Ilhom yetib qoldi o'zi. Ha, ko'tara ol strelani, ha. Ko'tara ol. Men o'rtasida qarab turibman. Ko'tara ol. Ko'tara ol. Ko'tara ol, ko'tara ol. Ko'tara ol, egilishi ham bor, ko'tara ol. Bo'ldi. Gruz vira qildi. Bitta qog'oz tushib ketib qoldi, shuni ip sinman baylab qo'ymadik ekan. Gruz vira qil. Tavakkal endi. Ha, Allohga tavakkal aka. U ja qirchib yubormaydi, ishqalanmaydi-yu. U og'irmas ekan. Ha, ko'tara ol, ko'tara ol. Ushlab turishibdi, ko'tara ol. To'g'ridan ko'taryapsan. Ko'tara ol. Gruz vira, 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 vira. Vira, yana vira. Vira. Hop, oldiga yurdi. Yana sekin vira qil. Vira qil. Vira. Ipni tarang tortib turinglar-da mana shu tomonga, oldiga. Aylanmaydi. Vira, vira, Ilhom, vira. Hop, yana, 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 yana vira, vira. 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 1,5 metr tashlasang keladi. Sizga 1,5 metr yurish kerak. Yarim metr tashlasang strelani mana shu holatda. Tashla. Tashla. Zo'r. Zo'r. 1 metr qoldi. Tashla. Tashla. Devorga tekkincha tashla. Bo'ldi. Bu yoqqa tegib qoladi. 100 metr bor. 70 santimetr bilan keladi Ilhom. 25 tashlaysanmi? Ko'tar, guruzni ko'tar. Guruzni ko'tar, guruzni ko'tar. Ko'tar. Stop. Tashla strelani. 70 santimetr bor. Ana shu eng oxiriga. 70 santimetr. Sentridan 70 santimetrda turib hozir. Bu uchi sendan eng oxiri 70. Tashaver, keldi уже past. Kelib qoldi. Tashaver. Devorga tekkincha tasha. Devoringga qarab tashaver. O'rtadan urma, keldi уже. Hozir Ilhom 25. Assalomu alaykum. Muhtaram birodarlar, mana gumbazimizni gilzasini ham qo'yishib qo'ydi tepaga. Mana xudo xohlasa endi ana bezaklari bo'lsa ular qo'yiladi. Mana shuncha balandlikda bo'lyapti. Mana endi narigisini gumbazini tumchasini qatirishsa, xudo xohlasa uni qo'yishadi. Mana shunaqa qilib qo'yildi. Shu sentr ekan mana.